<laughs> ayting ey habibim shu yerdan olayotgan suvlaringizni olloh torttirib yuborsachi tepadan bug' bo'lib chiqmay yomg'ir ham to'xtatsachi qayerdan topasiz suvni qo'l bilan yasa bo'ladimi o'sha quduqdan buloq yo'q bo'lib qolsa tortilib ketib qolsa qayerdan olasiz desa bitta mushrik ketmonim bilan kovlab olaveraman deganni o'zida ko'zi oqib tushgan o'shayerda bu ham bitta mo'jiza bo'lgan sahroyi kabrdan ekskavator bilan kovlashib suv olsin usan bormikan suv xudo beradi suvni ham qarang mana samolyotda uchayotganda ham tepada ham bulut bulut deymiz o'sha suva ollohim shuni havoda ushlab turib tushadigan joyga tushirtiradi tushmaydigan joyga tushirtirmaydi shu qo'lga shu zilol suvni olganda bir fikr qiling şey bu nima hayot shunga bog'liq o'sha suyuqliq bo'lmasa o'ladi odamzod ham hayvonot ham nabotat ham hamma narsa nima o'zi bu buni yani ichganda tanangizga yayrab boshqa joylarga hamma joyga ajralishini qarang tabiat pa, paydo qilganda odamni shundoq ichkari chiqib da. u olloh yaratgan biri ko'zga qonga kerakmasa boshqa joyga ajraladi uni ichida xizmatkorlar shuni ajratib xizmat qilib turibdi apparatlar gap yerdaham emas aslini olganda suvdaham emas havodaham emas o'sha suv havoni yerni yaratgu yaratib qo'yguvchi olloh ekin ekamiz hay bo'pti mayda toshlarni hama sochaylik yerni kovlab mayda toshlarni sochib kovlangan yerga ustidan o'g'it berib kutib o'tiraylikchi nima o'sib chiqarkan u donki uning ichida hayot bor piyoz bo'ladigan piyoz sabzi sabzi qovun torvuz don dun uni ichida o'ziga yarasha zavodchalar bor yaratib ish berib sizga chiqazib turadi man man deganimiz bilan uch kun suv ichmaylik oling besh kun suv ichmaylik nima bo'ldi nmaligimiz tamom havoniku endi aytmasa ham bo'ladi olib turgan nafasimiz alloh taolo dargohida qabul aylasin mana suray mulkningtafsiri qo'limizdan kelgancha bilganimiz shu bo'ldi سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين